Aytdim, yig'lavotdingiz, bo'tda ham hatto ishim nima bo'ldi? Qani qanday baxtli oila, onani qaray, xursandligini. Qani edi men ham onam shuna xursand qilsam. Voy, u yo'li oson bunaqa dekoratsiyalar qilib, gullar olib, nimalar qilish shart emas. Telefon qiling, qo'yishga. Nima, nima deyman? Yaxshi ko'raman onani. Ha, yaxshi ko'raman desam bo'ldi, xursand bo'lib ketadi. Shu telefonni o'zida xursand qila olasiz. Xo'p. Alo. Ayajon, men sizni yaxshi ko'raman. Nima? Yana ichvoldingmi? Qarzga botib qoldingmi? Yana qizlar bilan yuribsanmi? Undan ko'ra xursand bo'ldilarmi? Rosa xursand bo'ldi. Boringa shukr dedi. Ana aristokratlar shouga ertaga start kunini aytib yuboradi. 130 ming garad, 200 ming ajda. Homilaring tez-tez yig'ilsa, ertaga start kunini aytib yuboradi. Men buni yuboradim. Aytdim-ku xursand bo'ladilar deb. Shunaqa tez-tez har kun telefon qilib turing. Boringa shukr. Yaxshi ham aytdingiz. Bilmagan ekanman. Qarang, yig'lab yuribsiz. Qarang, bo'pti. Ertaga aristokratlar shouga start kunini e'lon qilamiz. Garant 130 ming, ajdaymiz 200 ming. Bosh sovrin elektrokar yoki Star House'dan uy. Homiylar, shoshiling. Joylarimiz kam qoldi.